har xil o'rtoqlar bor, hushyor, ehtiyot bo'lib. Eng yomoni urug'i pishmabdi. Gilos ham pishmabdi. Ah, deb turdi bitta o'rtoq, "Mana shu suvdan ham bitta ko'tarib yubor" dedi. Rahmat o'rtoq. U bilmayapti yarim soatdan keyin nima bo'lishini. Ikki marta qurt dedi. Eng yomonini aytaymi? Hojatxona yo'q joyda keladi. Trampda ham bo'lganda bu voqea. Los Angelesda ham hojatxona topilmaganda u. Bo'ladi, Xudo saqlasin. Hamada bo'lgan. Oy. Manda yomoni bo'lgan. Endi oxirgacha bo'lmagan. Ispet qilingan. Ammo sizni o'shanda odamning kimligini bilib olasiz ekan. Mana endi tellashni boshlaydi. Yig'ishtirdim. Xuddi hojatxona yo'q deb so'radim. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q. Assalomu alaykum, aka, tuzimiz, sog'lar, yaxshimi? Charchamayapsizmi? Shu yerda hojatxona yo'qmi, aka, desam? Ye, qachon keldilaring? Men qarang, nima ham keldim, Abdurashid yo'ldoshim. Aka, bugun siz bilan kechgacha men shunda hojatxonani aytib yuboring. Ye, ha, zangor darvozani ko'ryapsizmi? Deganda yo'q, men bu tomondan qidirishni boshladim. Aha, aha, deyapman, bu yoqdan qidiryapman. Aha, aha. U zangor darvozani o'zi yemmas ekanda. Yonida katta tosh turibdi. O'shaning tagida kalit bor. Men aha, aha dedimda bu tomondan qidirishni boshlardim. U kalitni toshni ko'targanda yo'q. Yetib olarman, mayli. Toshni qana ko'taraman. Agar hazilgashroq o'rtoqda oldida bo'lganda, qachon kelding? Deganda yo'q. Ammo o'shanaqa momentda o'rtog'ingizni yomon ishlab olasiz. Qattiq gapirib bo'lmaydi. Qattiq harflarni ishlatmaysiz. Mana tuzimizlar. Qahramon deyalmaysiz-da. Yengil. Aka, shu yerda nima yo'qmi? Duch tushib bo'lgan. Kichkina bola ham, qalaysiz? Desa bo'ldi. Farqi yo'q unga, ammo yomon ishlab olasiz. Yaxki, desangiz kelolmaydi. Yo'qolsangiz ketolmaydi. Mana etiga gapirasiz-da. Voy tovba, yo'ldi. Nima qilib yo'ldi bu yog'iga amallab o'tib, aka, assalomu alaykum, iltimos, hojatxona qayta desam. Ha, yaxshi odam ekan, qarang, bittada aytdi. Ha, o'sha zangor darvozani ko'ryapsizmi? Endi yana ham uzoq bo'lib qoldi menga. Qarang, sotuvchida ham shunaqa voqea bo'lgan, sotuvchida ham. Urug, olma, gilos, hamma narsa sotyapti. Endi O'zbekiston mevaga boy. Gilos, urug. Keling, keling, mana buni yeb ko'ring, o'zingiz ham yeb ko'ring. Xullas, sotuvchida ham ahvol chataq. Ha, aka, keling. Aka, shaptolalarda 10 mingdan berasizmi? Ol, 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 ol. Bo'ldi, tezlash, tezlash faqat. 9 mingdan bering, aka. Ber, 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 aka, faqat tezlash, jon uka. Aka, 7 dan bersangiz hammasini olaman. O'n mingdan bir tinkam yo'q.